Uydagilarim mani 3 kunga qishloqqa buvimnikiga tashlab ketishdi. 3 kun nimalar qilganimni aytib bering. Birinchi qilgan ishim ужас kinolardagi подвал ga tushib kompot, ikra olib chiqdim. Подвал mevazorga o'xshaydi. Ikra bilan kompot oshqozonga eksport qilindi. Buvim ham yildan yilga qarab qo'rqinchli bo'lib ketyaptilar. Keyin internet qidirib o'tirsam, buvim o'sha eski albomni olib tanimaydigan odamlarimni tanishtirishni boshladilar. Keyin suv tashidim. Yo'lda ikkita uchta xotinga mani kelin qilib uzatib yubordilar ham. Voy, qaranglar, qora saqich topib oldim. Buni mazasini bilgan biladi-de. Подвал dan paket ham topib oldim. I, bu nima? Hop, bu Tetris bilaman. To'ylarni kassetasi bu, disklar, telefon. Buni ham bilmadim nimaligini. DVDni simi, mana bu Dendi deyilardi. Voy, shiribum, lavislar-ku. Mana bu temir yomon otardiga, lekin ikkinchi kun mehmonligim tugadi. Bilib qo'y, dunyoda ish tugashi mumkin, lekin buvingnikida ish tugamaydi. Uchinchi kun sigir sog'dirdilar. Daraxt o'zidan uzum uzib yedim. Keyin ulgurmayotgan uylarini tozalab berdim. Qo'limdagi timsini sizlarga ham tavsiya qilaman. Hidi rosa zo'r, zo'r tozalaydi. Порошок i bor, kapsulasi bor, chirklarni tozalash uchun vositasi, unitaz uchun vositasi bor. Suyu sovuni ham rosa zo'r. Bir pasda ketadigan kunim ham keldi. Doimgidek buvim nimalardir berib yubormoqchilar. Ro'molchadagi pensiya pulini kam ko'stingga ishlatarsan dedilar. Eh, soddagina buvim a. Ular uchun 20 ming so'mga hozir ham ko'p narsa beradi-de. Manimcha, buvimnikida o'tgan kunlarim eng zo'r davrlarim bo'lsa kerak.